Assalomu alaykum. Bugun sizga katta ko'rpa, ya'ni bir kishi ustiga yopinadigan bo'yiga 2,20 va eniga 1,64 santimetrlik ko'rpa bichib tikib ko'rsatib beraman. Qavilishi va paxta solishi keyingi videoda. Eni enli baxmal matosidan bichib tikib ko'rsatib beraman. Bo'yiga 2,20 santimetr mato bo'yiga. Mato bo'yi qayerda kromkasi ya'ni milki bo'lsa, o'sha mato bo'yi hisoblanadi. Eni mato eni cho'ziladigan tomoni 1,64 santimetr. 1,64 santimetr bu eni enli baxmal hisoblanadi. Eni ensizi ham bor, u juda ensiz bo'ladi. 1,20, 1,30, 1,10 santimetr ham bo'ladi eni. Hammasi har xil. Qayerda ishlab chiqarilganiga qaraydi. Uni yoniga ancha qo'shiladi. Endi astarligi. Eni 1,5 metr. 1,50 santimetr. Chit. Toza paxta bu. Buni astarligini yuvganman. Ya'ni yuvilgan holatda turibdi. Yuvganman, quritganman. Odatda ko'rpa tiksam, albatta uni astarligini yuvaman. Endi bo'yiga mana shunday o'lchab olamizda 10 santimetr ortiqcha hisoblab belgi qo'yib oldim. Endi ikkinchi tomoni ham mana shunday o'lchab boramiz. Yirtib qirqqan joyimdan, ya'ni belgi qo'ygan joyimdan ham agar yirtsam ajraladi. Lekin bu paxtali garantiya yo'q. Shuning uchun har bitta astarlik matoni bichayotganingizda iloji boricha yirtmasdan qaychi bilan belgi qo'yib, keyin qaychi bilan kesganingiz ma'qul. Videoda qanday ko'rsatgan bo'lsam, o'shanday bichganingiz qulayroq. Agar ikki kishi bo'lsa, ikki tomonda ushlasa bo'ladi, lekin mana shu sizga ko'rsatganim bir o'zingiz uchun bichishga juda qulay. Endi buni mato eni, ya'ni ko'rpa, baxmal eni kengroq va astarligi torroq edi. Endi mana shunday qilib o'lchab olamiz. Qancha yetmayapti? Demak, 10 santimetr tor. 3 santimetr tikish haqi qo'shyapman, 13 santimetr kesib olyapman qolgan matodan. Bo'yiga kesib olyapman, chunki mato bo'yiga yetmayapti. Eniga ham qo'shsa bo'ladi, lekin tikish jarayonida astar mag'izga ulanayotgan payt juda bilinadi. Shuning uchun ham gullari ham har xil bo'lib qoladi. Shuning uchun bo'yiga to'rlik qilsa bo'yidan, agar eniga yetmasa enidan. Xullas, mato bo'yi eniga qarab qo'shadigan matoyimizni qo'shishimiz kerak. Menda 3ta tasma kesib oldim, bir biriga ulayman va bo'yiga qo'shib olaman. Mana o'zgina ortiqcha bo'ldi, uni kesib tashlaymiz. Shuning bilan ko'rpa bichilishi tugadi va bismilloh deb endi tikilishini boshlaymiz. Birinchi boya 3ta tasma kesib olgandim. O'sha tasmalarni tikib olamiz, bir-biriga qo'shib olamiz, zakripka berib mayda tikishda tikishimiz kerak. Boya tushuntirmadim, balki nima kimdir tushunmay qolgan bo'lishi mumkin. Bo'yiga belgi qo'yib yirtib oldim. Bo'yiga, chunki ko'sti yo'q. Bo'yiga yirtganda ko'st ketmaydi, lekin eniga belgi qo'yib yirtsangiz, albatta ko'sti bor bo'lsa, agar juda ko'stlik bo'ladi. Agar bo'lmasa ham to'g'ri chiqishi qiyin. Hozir men o'sha 3ta tasmani bir-biriga ulab oldim va bo'yiga tikib chiqyapman. Yana mana shu bo'yiga mana ko'rsatib o'tyapman. Agar ko'rmagan bo'lsangiz, yana videoni orqaga qo'yib ko'rishingiz mumkin. Paxta solish uchun 50-60 santimetr joy qoldirib tikdim. Endi mag'izlik. Mag'izlik mana shunday usti-ustiga, ya'ni mato yuziga mag'izlikni o'ng tomoni uncha bilinmaydi, lekin ulangan joylardan bilinadi. Mag'izlikda 1 santimetr yoki 7 millimetr tikish haqiga tashlab tikib olsak bo'ladi.
mana tugagan joyini mo'ljallab qiyalatib kesib oldim. Buni to'g'ri kesishsa yaxshi chiqmaydi, shuning uchun qiyalatib kesib olyapman. Bir marta aylantirib tikib oldik. Endi o'sha tikish haqqini qora mag'iz tomonga chiqarib, mana shunaqa tikib olamiz. Bir qator qilib, agar xohlasangiz zigzag yoki iloncha yoki bironta gul mashinkangiz tiksa, ustidan oq ip qo'yib tikib olsangiz ham bo'ladi. Mana shuni tikib olgandan keyin yana bir qator tikib olsangiz ham u chiroyli chiqadi. Xohlovchilar uchun bu maslahat. Tikkan joyimdan keyiniga 2 cm ortib qoldi. Endi bo'yini bo'yiga, enini eniga qo'shib, mana shuni burchagini belgilaymiz va mag'izlikni tepa tomonga qilib, aylantirib tikib olamiz. Buni ham tikish haqiga 1 cm tashlasak bo'ladi. Videoni juda tezlashtirib olyapman, chunki tikish jarayoni hech kimga uncha qiziqmas. Agar hozirgacha kanalimga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, podpisatsiya, ya'ni obuna tugmasini bosib qo'ying. Va qo'ng'iroqchani bossangiz, sizga video chiqarsam birinchi sizga yetib boradi. Fikringiz, savollaringizni kommentariyaga yozib qoldiring. Albatta javob berishga harakat qilaman. Agar videoni foydali deb o'ylasangiz, do'stlaringiz, dugonalaringizga ulashing. Yana bir narsa, agar videoga mag'iz qo'yish deb batafsil ko'rmoqchi bo'lsangiz, alohida videolar chiqarganman, uni ham opisaniyada video tagida silkalarni qoldiraman. U yerda kamerani yaqinroq tutib, astaroq qanaqa tikish kerak, qanaqa o'girish kerak, hammasini ko'rsatib o'tganman. Va mag'iz tikilishi, bichilishini ham alohida video qilib chiqarganman, uni ham opisaniyada qoldiraman. Endi hozir tikayotgan joyim 10 cm ortiqcha oruvdim. Ana shu 10 cm ortiqcha turibdi. Bu nimaga bunday turibdi? Bu men astarini yuvgan bo'lsam, ortiqcha olib sizlarga ko'rsatdim. Chunki juda ko'pchilik astarini yuvmasdan tikadi. Bu ko'pincha kelin ko'rpalari mana shunaqa tikiladi. Qachon bo'lsa ham buni yuvadi. O'sha egasi sotadi, buni yuvadi. Sotadi emas, yuvadi. Keyin yuvgandan keyin astari kirishadi, uni qaytadan sotib, qaytadan mato qo'shgandan ko'ra mana shunaqa qilib zapaska qo'ysa ochadi, yana qaytadan joyiga tikadi. Material alohida boshqa rangdan qo'shib yotmaydi. Har doim mana shunday qilaman. Yuvgan bo'lsam ham, yuvmagan bo'lsam men ortiqcha zapasi bilan olaman. Xo'sh, aylantirib tikib oldim. Endi 50-60 cm joy tashlagandi paxta solishga va shu yerdan chiroyli qilib o'girib olamiz. O'girgan ko'rpachangizda xohlasangiz chetlarini utuklab olsangiz ham bo'ladi. Men utuklamaganman. Mana ochiq joyi, mana shu yerdan paxta solamiz. Ulangan joyda ochiq joyi bor. Bundan keyingi videoda paxta solinishi va qavilishini ko'rsatib beraman. Agar video yoqqan bo'lsa, like bosing, kanalimga obuna bo'ling, fikringiz, savollaringizni kommentariyada yozib qoldiring. Albatta javob berishga harakat qilaman. Endi bo'lsa,